Avvallari elektrotexnika jihozlarini biz o'zimiz chetdan sotib olardik. Oxirgi 7 yil ichida O'zbekistonda ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgandan keyin o'zimizning fuqarolarni bevosita elektr jihozlar bilan ta'minladik. Tadbirkorlarga yengilliklar yaratilish oqibatida zamonaviy texnikalar kirib kelish boshladi. Prezidentimiz aytibdilarki, elektronika sohasi, elektrotexnika sohasi bu kelajak. Texnoparkda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar ba'zi bir mamlakatlarda yo'q. Amerika davlatiga ham elektrotexnika jihozlarimizni sotish yo'lga qo'yish maqsadimiz bor. Boshqa davlatlar hamkorlikda ishlashga chaqirish boshlandi. Bu shu prezidentimizning tadbirkorlarga keng yo'l ochib berganlaridan dalolat hisoblanadi. Ichida oladigan bo'lsak, 2000 dan oshiq fuqaro aynan shu o'quv markazida o'qib, ish bilan ta'minlangan. Lazerli svarkani Xitoydan olib kelgan bo'lsak, xitoylik mutaxassislar yig'ib berishadi. O'zimizni O'zbekistonda o'qiydigan talabalar kelib, yig'ib ishga tushirib berdi. Texnoparkda hozir robot ishlayotgan bo'lsa, kelajakda robot yig'ib sotadigan holatga olib kelamiz. Elektrotexnika bu oxirgi yillarda ishlab chiqarishda yangi davr boshlangan va yuqori natijalarga erishilayotgan tarmoq. Salohiyat ham katta albatta. Davlat rahbarining tashabbusi uzoqni ko'zlab amalga oshirayotgan siyosati tufayli elektrotexnika sanoati ushbu salohiyatdan samarali foydalanib O'zbekiston iqtisodiyotining driver tarmog'iga aylandi. E'tibor bering, oxirgi yillarda tarmoqda ishlab chiqarish 16 baravarga, ya'ni 1,5 trillion so'mdan 24 trillion so'mga oshdi. Yoki elektrotexnika mahsulotlari eksporti hajmi 2016-yilda 135 million dollar atrofida bo'lgan. 2023-yilda esa 1 milliard dollardan oshgan ikkinchi mahalliy sanoat tarmog'iga aylandi. Eng katta maqsad mamlakatimizni tez orada mintaqaviy elektrotexnika hubiga aylantirish. 7 yil oldin oladigan bo'lsak, avvallari elektrotexnika jihozlarini biz o'zimiz chetdan sotib olardik. Hozirgi kunda o'zimizda ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. O'zbekiston uchun katta yutuq. Oxirgi 7 yil ichida O'zbekistonda ko'plab hozir zavodlar ishga tushgan, ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgandan keyin o'zimizning fuqarolarni bevosita elektr jihozlar bilan ta'minladik va shu natijasida sifatli mahsulot chiqarib, xorijiy mamlakatlarga eksportga ham yo'lga qo'ydik. Birinchi navbatda SNG davlatlariga, ya'ni qo'shni davlatlarimizga sota boshladik. Undan keyin hozirgi kunda Yevropa mamlakatlariga sotish boshlandi. Xudo xolasa niyat qilganimiz Amerika davlatiga ham elektrotexnika jihozlarimizni sotish yo'lga qo'yish maqsadimiz bor. Bu O'zbekistonning katta yutuqlaridan biri hisoblanadi. Eksport hajmining 1 milliard dollardan oshgani, sohaga 1 milliard dollar investitsiya kiritilgani yoki 45 turdagi yangi mahsulot tayyorlash yo'lga qo'yilgani. Bu natijalarni 6-7 yil avval tasavvur qilish qiyin edi. Bugun nafaqat mintaqa, Yevropa mamlakatlariga eksport amalga oshirilmoqda. Qolaversa, okean ortiga eksport qilish rejasi ham aynan sohadagi o'sish nishonasi albatta. Avvalambor yurtboshimiz tomonidan tadbirkorlarga keng yo'l ochib berildi. Buning natijasida tadbirkorlarga yengilliklar, soliqdan yengilliklar yoki kredit olishda yengilliklar yaratilish oqibatida zamonaviy texnikalar kirib kelish boshladi. Oldinlari bunga byurokratik yo'l bilan to'siqli bo'lganligi sababli bu narsalarga erisha olmaganmiz. Hozirgi kunga kelib keng yo'l ochilgandan keyin ko'plab bu sohada rivojlandi davlat. Ya'ni yurtboshimiz har bir ishlab chiqarishi o'zlari borib, ya'ni ochilish marosimi va o'zlarining takliflari, fikrlarini bildirish bilan yanada rivojlanish uchun, ya'ni o'sha ishlab chiqarish rahbarlariga motivatsiyalar berish boshlandi. Bu O'zbekiston fuqarolariga, tadbirkorlarga katta yutuq bo'ldi. Buning natijasida tadbirkorlar yanada zamonaviy mahsulotlar ishlab chiqarishni yo'lga qo'ya boshladi.
Bugun ishlab chiqarish, eksportda rivojlanish bilan bir vaqtda davlat rahbari tomonidan malakali kadrlar tayyorlash va ularning sonini oshirish bo'yicha ham aniq topshiriqlar berilgan. Boshqacha aytganda, salohiyatli mutaxassis tayyorlash elektrotexnika sanoatida suv va havodek zarur. Texnopark faoliyatida bu borada yangi tajriba yo'lga qo'yildi. 2018-yil prezidentimizning topshiriqlari bilan Texnopark qurilishi boshlandi. 2019-yil qisqa muddatda zavod ochilishi boshladi. Prezidentimiz shaxsan har bir zavod ochilishida ishtirok etdilar. Shuning natijasida, ya'ni kadrlarga bo'lgan ehtiyojni ko'rdilar va topshiriq bo'ldiki, aynan jahondan o'rgangan holatda har bir ishlab chiqarishda o'zini o'quv markazini tashkil qilish. 2020-yilda o'quv markazimiz tashkil bo'lgandan keyin prezidentimizning topshiriqlari bilan aynan elektrotexnika va sanoat sohasida muhandislar, texnologlar tayyorlashni boshladi. Mana hozirga kelib o'z mevasini beryapti. Yilchida oladigan bo'lsak, 2000 dan oshiq fuqaro aynan shu o'quv markazida o'qib, ish bilan ta'minlangan. Bugun elektrotexnika sanoatida ishlab chiqarish hajmining oshishi, jahon bozorida sifatli va raqobatbardosh mahsulot turlarining ortishi natijasida O'zbekistonga qiziqish bildirayotgan davlatlar soni ham ortmoqda. Prezidentimiz aytibdilarki, elektronika sohasi, elektrotexnika sohasi bu kelajak. Natija sekin astalik bilan yuzaga chiqib boryapti. Kerak bo'lsa, boshqa davlatlar fikr almashyapti. Sizlarda shu narsalar bor ekan, bizda mana bu narsa bor. Kelinglar hamkorlikda ishlashga chaqirish boshlandi. Oldin biz o'zimiz borib, biz bilan hamkorlik qilinglar desak, endi o'zligisi kelib biz bilan hamkorlik qilinglar deyapti. Bu shu prezidentimizning tadbirkorlarga keng yo'l ochib berganlaridan dalolat hisoblanadi. Yo'l ochilishining oqibatida sanoatda rivojlanish bo'ldi. Yangi ish o'rinlari ochildi. Bevosita yoshlar ish bilan ta'minlandi. Xorijga ketish kamaydi yoshlar o'rtasida. Arzimagan pulga borib ishlar. Hozir o'sha puldan ziyodini O'zbekistonda shu ishda ishlab turib olish imkoniyati tug'ildi. Bundan tashqari sifatli mahsulot bilan xalq ta'minlandi. 10 yil oldin tasavvur qiling, xolodilnik olish uchun kutardingiz-da. Yaxshisi kelsin olaman deb. Oldinlari bitta ekzemplar xolodilnik bo'ldi, boshqa xolodilnik yo'q. Xohlasang shuni ol, xohlamasang olma. Hozir misol uchun O'zbekistonda borsiz, bozorga tushsiz, magazinga kirsiz, xohlagan turdagisi bor. Sanoatdagi bugungi rivojlanish eng avvalo malakali kadrlarga talabni karrasiga oshiradi. Bu nafaqat mahsulot sifati, raqobatbardoshligi, tan narxiga ta'sir qiladi. Qolaversa, ishlab chiqarishda qo'l urilmagan innovatsiyalarni ham amaliyotga joriy qilishga yo'l ochadi. Texnopark qoshida tashkil etilgan o'quv markazida ana shunday salohiyatli kadrlar tayyorlanmoqda. Ular eng zamonaviy dastgohlarda o'z bilim va tajribasini oshirmoqda. Hozirgi kunda muhandis texnologlarning malakasini oshirish uchun juda ko'p imkoniyatlar yaratilgan. Biz bitirgan vaqtda institutni hozirgiga qaraganda ancha imkoniyatlar kam edi. Hozirgi vaqtda bilimni olish uchun biz kabi yoshlarga prezidentimiz tomonidan barcha imkoniyatlar yaratib berilgan. Shu qatorda biz bilimlarimizni va ishlab chiqarishdagi imkoniyatlardan foydalanib qo'llab kelyapmiz. Jahon miqyosida oladigan bo'lsak, oxirgi texnologiyalar bizda bor. Ular bo'yicha biz ishlab kelyapmiz. Talabalik davrlarimizda buni imkoniyati bo'lmagan. Hozirgi vaqtda bemalol ko'ryapmiz va shu bo'yicha ishlayapmiz. Bu uchun albatta prezidentimizga kattadan katta minnatdorchilik bildiramiz. Biz yoshlar va bu imkoniyatlardan foydalangan holda o'z bilimimizni, bor imkoniyatlarimizni ishlab chiqarishda, barcha yo'nalishlarda qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Hozirda yurtboshimiz Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan mana shu Texnopark zavodi qurildi. Bitta yoshlarga imkoniyatlar juda ko'p. Ya'ni muhandis sohasini bitirganlarga, shaxsan o'zim ham 2 yildan beri ish faoliyatini olib boraman. Qulayliklar, sharoitlari juda yaxshi. Mana shu Texnopark hududidagi joylashgan o'quv markazidan misol qilib keltirib o'tsak, avvalgi avlod uchun bu o'quv markazlari
orzu bo'lgan. Biz yoshlar mana shu imkoniyatdan foydalangan holda o'zimizni bilimlarimizni ishlab chiqarish bo'yicha tajribalarimizni almashgan holda rivojlantirishga o'z hissamizni qo'shib kelmoqdamiz. Prezidentimizga bunday imkoniyatlar uchun minnatdorchiligimiz cheksiz. Kadrlar tayyorlashga bo'lgan e'tibor va yangi tizim orqali malakali mutaxassislar soni ham ko'paya boshladi. Oldinlari bizni mutaxassis yetishmasdan chetdan mutaxassis chaqirardik. Turkiyadan, Koreyadan, Germaniyadan detalli elementar narsa. Shu holatga kelib qolgan edi. Hozir o'zimiz borib o'rgatib berishimiz mumkin. Shunaqangi holatlar bo'ldi. Hattoki mana shu orqamizda turgan lazerniy svarka turibdi. Lazerniy svarkani aynan Xitoydan olib kelgan bo'lsak, xitoylik mutaxassislar yig'ib berishadi. O'zimizni O'zbekistonda o'qiydigan talabalar kelib yig'ib berishdi. Talabalar yig'ib berishdi. Yig'ib ishga tushirib berdi. Bu O'zbekistonda o'sish borligidan dalolat beradi. Prezidentimizning yoshligi e'tibori oqibatida yoshlarda ya'ni ta'lim olishga, texnika sohasida ta'lim olishga xohishi uyg'ondi. Prezidentimizning yana bitta katta yoshligi e'tiborlari el-yurt umidi tomonidan sharoit yaratib berishlari oqibatida xorijiy mamlakatda, xorijiy universitetlarda o'qib kelishyapti. Bu ham bitta yutug'imiz va erta shunaqangi ixtirolar qilib kelishyapti. U ixtirolar natijasida ularni ishga olib qolishga harakat qilyapti u davlatlar. Men xursand bo'lganim, ya'ni yoshlarimiz orasida vatanparvarlik ruhi borligi qaytib kelishi, O'zbekistonni aynan rivojlantirish. Elektrotexnika sanoatida rivojlanishga erishishdagi yana bir katta yutuq tarmoq mexanik bosqichdan avtomatlashtirilgan tizimga o'tmoqda. Ya'ni robotlar ishlab chiqarish tizimiga olib kirilmoqda. Bu esa ham kadrlarning zamonaviy texnologiyalarda ishlash tajribasini oshirmoqda, ham mahsulot sifatiga o'z samarasini ko'rsatmoqda. Hozirgi kunda xorijiy mamlakatlarni o'rgangan holatda o'zimizga ham zamonaviy jihozlar kirib kelish boshlandi. Zamonaviy texnikalar bilan mahsulot chiqara boshladik. Mexanik holatdagi jihozlardan voz kechib, avtomatlashtirilgan jihozlarga urg'u berildi. Buning natijasida sifatli mahsulotlar chiqisha boshladi. Robotlarni birinchi navbatda biz xorijdan olib kelishni boshladik. Sekin astalik bilan uni lokalizatsiya qilish boshlamoqmiz. Lokalizatsiya jarayonida butun qismi emas, ma'lum qismlardan boshladik. Asta-sekinlik. Hali kelajakda, misol uchun, texnoparkda hozir robot ishlayotgan bo'lsa, robot yig'ib sotadigan holatga olib kelamiz. Bizning o'quv markazimizda ham robot sohasida yosh kadrlar hozir malakasini oshirish uchun Italiyaga ketgan. Italiyada malakasini oshirib kelsa, xudo xolisa yana ham zamonaviy yengilliklar O'zbekiston uchun yengilliklar bo'ladi.